Qilayotgan ekansiz, lekin yorvoz o'zingizni statusingiz, уровень ingizga mos santexnika mahsulotlarini ham qo'yyapsizmi? MRH degan brend bor, bilasiz-ku. Sizni uyingizni dizayni stiliga mos santexnika mahsulotlarini aynan MRHdan topsangiz bo'ladi. Agar sizga shkafli, раковина komplektlari kerak bo'lsa ham, MRHda xillari juda ko'p. Душевой смеситель larni ham xillari aynan MRHda bor ekan. Hozirgi kunda eng trend bo'layotgan rang qaysi? Gold матовый mi, qora матовый mi yoki мокрый asfaltmi? Endi xrom azaldan hamma ishlatadigan rang. Xohlasangiz, gold ranglarni ham shulardan topsangiz bo'lar ekan. Eng qizig'i, bularda aynan shuni boshqa aksessuar ranglariga bir xil qilib moslab olsangiz ham bo'lar ekan. Ovoz chiqarmaydigan, tornado usulida ishlaydigan unitazlarni ham aynan Emrich brendidan olsangiz bo'ladi. Suv ko'rdingizda, такой vertolyotga o'xshab tushib ketar ekan. Ana дом larda shorillab miyangizga chiqadiyu, bularda unaqa bo'lmas ekan. Hoji aka, MRH mahsulotlari sizni уровень ingizga, statusingizga aniq tushadi. O'zbekistondagi любой bozorda, manimcha, bu mahsulotlarni bemalol topa olasiz.